Assalomu alaykum, hurmatli kanal kuzatib boruvchi aziz qadrdon do'stlar. Menga bugun biz 27-mart kuni Qo'ng'irot mol bozorida surumsida davom etamiz. Mallar цена lari qalay, arzon ba, qimmat ba, kommentariy yozib keting. Qo'ng'irot like kanalim подписка bosib keting. Undan so'ng bugun bizni videomiz boshladi. Lekin Qo'ng'irot rayonida avtomashinalarning kirish chiqish bahasi 4000 so'mdan ko'ringizga bo'ladi. Unda bo'lsa biz ketdik. Assalomu alaykum. Qancha o'tiribdi mallar? 18ga chiqyapti. 18 ga qancha bo'lsa rejasi? 19 bo'lsa. Nechinchi tuva? 4-chi tuva. 5 litr sut bor. 5 litr sut bor. Telefon nomeri aytamiz bog'a? 3 kun bo'ldi tug'anini. Telefon nomeri 99 99dan 210 210 26 97. 26 97. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu nomerga xabarlashib ko'raversangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Avval qancha bo'lyapti? 22 aytaman. 22 aytyapsiz. Bozor qancha bo'lyapti avval? Har kun har kun. Telefon nomeri aytamiz opa? Yo'q, yo'q. Ha, nechinchi tuva bu hisob? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Bo'ladi, savdomiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Sizmi? Video surib. Qancha chiqyapti? 18. Qancha bo'lsa berasiz, ha? Tabii var var. 18 o'tsa. 18 ga o'tsa. Telefon nomeri aytasizmi? 93 93 dan 368 368 15 80. 15 80. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu nomerga xabarlashib ko'ravering. Assalomu alaykum. Qancha o'tibdi, ha? 18 aytyaptim menga. 18. Qancha bo'lsa? So'ragan yo'q. So'ragan yo'q-da. Nechinchi tuva ana? Ikkinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Qancha bo'lsa berasiz, ha? Qancha qayda bilay? Necha litr suti bor, ha? Ha? Necha litr suti bor? 2 litr suti bor bolasidan bilay. Aniq. 2 litr suti bor. Telefon nomeri telefon nomeri aytasizmi? Telefon nomer 99. 99 dan 383 53 383 67. 53 67. 53 67. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu nomerga xabarlashib ko'raversangiz bo'ladi. Dapta savdomiz ketyapti ekan. Qancha chiqyapti? 11 11 yarimga. Qancha bo'lsa berasiz? 13. 13 bo'lsa. Vot savdosi. Telefon nomeri aytasizmi? Ha? Telefon nomer Hey, aytasizmi? yo'q, yo'q. Vot savdosi bo'lsin. Bosang ishlaydi. Assalomu alaykum. Qancha chiqyapti ekan ular? 11ga so'rayapti. 11 ga so'rayotibdi. Qancha bo'lsa berasiz? 12 bo'lsin. 12 bo'lsa. Telefon nomeri aytasizmi? Vot savdosi bo'lsin. Assalomu alaykum. Ana qancha bo'lyapti ekan? Bilmaymiz, iyesi mınау ма деймін, жұмыс істеп жатыр. 10 10 10. 10. Qancha bo'lsa berasiz? 10 ya. 10 yarim. Telefon nomeri aytasizmi? Aytolmayman. Vot savdosi bo'lsin. Assalomu alaykum. Ana qancha bo'lyapti ekan? 15 15. 15. Qancha bo'lsa berasiz? 14. Ha, nechinchi bo'lsa? Uchinchi. Telefon nomeri aytasizmi? 93 93 dan 132 132 98 27. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu nomerga xabarlashib ko'rsangiz bo'ladi. Uchinchi buzov ekan. Ha. 3 milyon 13 ga soat 14 bo'lsa. Assalomu alaykum. Ana qancha bo'lyapti ekan? Chicha. 7,5 болса. 7,5. Канча болсо бере жатасыз, ага? Бүтөй кошсо берем сен. Телефон номер айтасызбы, ага? Телефон номер? Телефон жок го. Болот, саудаңыз болсун, ага. Ассалаумағалейкум. Канча жатыр экен, апа? 12. 12. Еркек болса. Канча болсо бере жатасыз? Сорай бер. Телефон номер айтасызбы? Айтпаймын. Болот, саудаңыз болсун. Не андасың, апа? Екеуі де сондай. Екеуіне де 12 айтамын. Болот, саудаңыз болсун. Ассалаумағалейкум. Канча жатырыпты, ага? 10,5. 10,5. Канча болсо бере жатасыз? 11 болса. 11. Телефон номер айтасызбы? Телефон номер айтасызбы? Болот, саудаңыз болсун. Ассалаумағалейкум. Канча жатырыпты, ага, анау? 24 миллион деп. 24. Екеуіне ба? Екеуін сұрап алды 24. Канча болсо бере жатасыз? Көреміз енді бұйырғанды. Телефон номер айтасыз ба? Болот, саудаңыз болсун. Ассалаумағалейкум. Канча жатыр екен? Мынаған 7 сом, анаған 6 сом айтамын. Канча болсо бере жатасыз? Мынаны 6,5 болса беремін, ананы 5,5. Телефон номер айтасыз ба, апа? 93. 93-тен 772. 772. 75 19. 75 19. Қызыққандар болса, осы нөмірге хабарласып көре берсеңіз болады. Аға, мынау қанша болып екен? Бұлар екі баспақтан. Аха. Мынау 8 сом. Мынау 9. Базар қанша болып отырыпты? әртүрлі бар. Телефон нөмір айтасыз ба? Телефон нөмірі жаңағы ғой, мына ғой. Болады, саудаңыз Бәрі болсын. бір. Ассалаумағалейкум. Мына қара қасқа қанша шығып отыр екен, а? Әртүрлі базар сұрап. Қанша болса бере жатасыз? 8 болса бере. 8. Телефон нөмір айтасыз ба? Еш емес. Болады, саудаңыз болсын. Ассалаумағалейкум. Қанша жатыр екен, аға? Көже, көже. 13, 13. 13. Қанша болса бере жатасыз? Қанша болса бере жатасыз? Сол 10-ға шамасы береміз. 10-ға шамасы. Телефон нөмір айтасыз ба? Телефон нөмірі 99. 99-дан 495 14 23. 495 14 25. Қызық болса, осы нөмірге хабарласып көре берсеңіз болады. Ондай болса, бүгін жаңалық базарымызды көреміз. Ассалаумағалейкум. Қанша шығып жатыр екен, а? 2. Қанша болып тұрыпты, анау? Ассалаумағалейкум. Қанша болып тұрыпты мыналар? Боз ешкілер. Боз ешкі. Қойын деп тұрыпты тек шамалап. 16-тан болса беремін. 16-тан. Енді айтып жатыр ғой, келісіп береді. Телефон нөмір айтасыз ба? Жоқ, қазір сатамыз. Болады, саудаңыз болсын. Екеулеп қойын деп тұрыпты мощный. Тұқым ешкілер. Ассалаумағалейкум. Қанша болып жатыр екен? 2 сом айтамыз. 2 сом. Қанша болса бере жатасыз, а? 18. 18 болса. Телефон нөмір айтасыз ба? Иә. Болады, саудаңыз болсын. Ассалаумағалейкум. Аға, мыналар қанша болып жатыр екен? Қанша болып жатыр, аға? Сатылды 2. Сатылы қанша сатылды? 2-ге. Болады, 10 Тәкен болса. жүр, тәкен. Тәкен жүр. Қанша болып жатыр, аға, мыналар? 1,5. 1,5. Айтып жатыр да 1,5. Қанша болса бере жатасыз? 13 болса. 13 болса. Телефон нөмір айтасыз ба, аға? Телефоным жоқ қой. Болады, саудаңыз болсын, аға. Ассалаумағалейкум, аға, мына қойлар қанша шығып отырыпты? Бұлар 3 сом. Екеуі 6,5, 5-ке бердім. Екеуі 6,5. Аға, мынау қанша болып тұрыпты? 1 200 000. 1 200 000. Қанша болса бере жатасыз? 1,5. 1,5. Телефон нөмірін айтасыз ба, аға? Менікі емес ол. Болады, саудаңыз болсын. Инстаграм ба? Ютуб қой. Ассалаумағалейкум. Қанша болып тұрыпты, аға? 2 300 000. 2 300 000. Қанша болса бере жатасыз? Телефон нөмірін айтасыз ба, аға? 50. 50-ден 771. 771. 98 01. 98 01. Қызыққандар болса, осы нөмірге хабарласып көре берсеңіз болады. Ассалаумағалейкум, аға, қанша болып тұрыпты мыналар? Лақы ешкі ғой, лақы ешкі. Лақы ешкі. Қанша отырыпты? 2,5-нан айтып тұр, 2,5-нан. 2,5-нан. Қанша болса бере жатсыз? Мынаны 19-ға сұрап тұр, сәні бар болып тұр. 1 900 000. Лағы теке. Анау лақты ешкі лақ. Лағы оңашы. Телефон нөмірі айтасыз ба, аға? 90-лық. 90-нан. 395. 595. 2485. 2485. Қызыққандар болса, осы нөмірге хабарласып көре берсеңіз болады. Болады, саудаңыз болсын, аға. Ассалаумағалейкум, қанша отырыпты, аға? 3 200 000-ға сұрап жатыр. 3 200 000. Қанша болса бере жатсыз? 3,5 болса береді. 3,5 ғой. Кім айтты оны? Телефон нөмірі айтамыз ба? 636 48 50. Телефон нөмірі. Айтты. 656 48 50. Коды? 90 ба? 90. Үстіне жазып қояйықшы ма? Қандай мыналар? Қозы ғой, 4 миллионға болса беремін. 4 миллион болса беремін. Ой, қозысын қара, еркек ұрғашы, яқшы ма? Телефон алдым ба? Ассалаумағалейкум, аға, қанша болды? 3 200 000. 3 200 000. Болады, оң болсын, аға. Ассалаумағалейкум, аға, қанша болды? 2 миллион, мынау 3 300 000. 3 300 000. Болады, оң болсын, аға. Асыл, мінекей мына көрімізге болады. Қанша айтып жатсыз, аға? 15. Қанша болса бере жатсыз, аға? Қайта қарап береді. Қайтадан қарап береміз. Телефон нөмірін айтамыз ба, аға? 99-дан. 681. 681. 21. 21. 77. Қызыққан болса, осы нөмірге хабарласып көре берсеңіз болады. Ассалаумағалейкум, қанша отырыпты? 13 миллион айтамыз. 13 миллион айтамыз. Қанша болса бере жатсыз, аға? 12 болса беріп жіберемін. 12 болса бере жіберемін. Телефон нөмірі айтамыз ба, аға? 99-дан. 99-дан. 749. 749. 81 86. 81 86. Қызыққан болса, осы нөмірге хабарласып көре берсеңіз болады. Саудаңыз болсын, аға. А, бұлар қанша болды? 850. 2 850 000. Болады, оң болсын, аға. Қазақстандағы қайнағалар, давай, салам, ауа. Ай, берекет тап. Не қыл деп шығамыз? Міне, Қоңырат мал базарда түсіріп болдық, енді шөп базар бетке бір айланып көреміз. Шөп базарда айлан, шөп базарда мен түсіндім. Екеш Қоңырат мал базарында пішенлер бар. Сеназ қаншадан болыпты, аға? 7-де. Қоңырат бойынша доставка қызметтері бар ма? Телефон нөмірі айтасыз ба? Айтамын. Айтшы. 93. 93-тен. 779. 779. 65 17. 65. 17. 17. Қызыққандар болса, осы нөмірге хабарласып көре беріңіз. Ассалаумағалейкум, аға. Қанша отырыпты? 8 000-нан. Қоңырат бойынша доставка қызметтері бар ма? Бар. Телефон нөмірі айтасыз ба? Иә. Болады. Мына қауыштан көруімізге болады, мінекей. Бау қаншадан отырыпты, аға? Бау 5 000-нан. Қоңырат бойынша доставка қызметтері бар ма, аға? Бар. Телефон нөмір жазып тұрған екен, 90 320 90 60 90 50 екен. Қызыққандар болса, осы нөмірге хабарласып, доставка етіп алдыра берсеңіз болады. Рахмет, аға, саудаңыз болсын. Шаңғалақ базарларға деп келіп қалдық, мінекей. Ассалаумағалейкум, қанша отырыпты, апа? 35-тен қалтасы. Болады, саудаңыз болсын. Ассалаумағалейкум, аға, қанша отыр екен? Шаң. 35-тен. Телефон нөмірі айтамыз ба? Телефон нөмірі айтамыз ба? Болады, саудасы берсін.